Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh haq subhanahu va ta'alaga shukronalarimiz bo'lsinki, siz va bizlarni yer yuzini obod qilishlik uchun buyuk bir maqom ila yaratdi, yubordi. Bobomiz Odam alayhissalomni yer yuziga tushirar ekan, Alloh taolo Odam alayhissalomni oldiga juda katta bir vazifani qo'ydi. Bu ham bo'lsa yer yuzida o'zining xalifasi, ya'ni o'rinbosar vazifasi. Bu oson ish emas edi. Yer yuzini obod qilishlik vazifasi Odam alayhissalomga yuklatildi. Va Odam alayhissalomni barcha mahluqot, mavjudot, hatto farishtalardan ham maqomini baland qildi. Hammamizga ma'lum qissa, Odam alayhissalomni yaratib, Alloh azza va jalla butun borki yaratilgan narsalarning ismini o'rgatdi. Va Odam alayhissalom bilan farishtalarni yuzma-yuz qo'yib, Alloh taolo farishtalardan mana bu narsalarni aytinglar deganda, "Ya Alloh, biz buni bilmaymiz. Sen ilhom bergansan, o'rgatgandan narsani bilmaymiz" dedi. Va Alloh taolo Odam alayhissalomga "Sen ayt, ambihum" dedi. "Sen xabarini ber." Odam alayhissalom hamma narsani xabarini birma-bir aytib chiqqandan keyin Alloh taolo farishtalarga qarab, "Endi odamga sajda qilinglar" dedi. Odamga sajda qilish bu ilohiylik darajasida emas edi, balki Alloh qudratiga sajda qilish edi. Allohdan boshqa hech kimga sajda qilish talab qilinmaydi. Bu yerda Allohning qudratiga sajda qilish, ya'ni bu yaratilgan zot Allohning qudratini ko'rinishi edi. Bugun siz bilan suhbatlashishimizdagi eng asosiy nuqtasi Odam alayhissalomni farishtalar oldida mukarram bo'lishligiga eng birinchi sabab bo'lgan narsa ilm bo'ldi. Ilm bilan, ular bilmagan narsani bilishlik bilan ularning oldida Alloh taolo maqomi darajatini baland qildi. Shuning uchun insoniyatni ulug' maqomga yetishtiradigan narsa bu ilm, ma'rifat, bu tarbiya. Bugun siz azizlar bilan dinimizdagi mana shu tarbiya, farzandlar tarbiyasi va ta'limi haqida suhbatlashamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Bu'ithtu li utammima makarimal axloq." Men butun axloqlarning mukarramligini itmomiga yetkazishlik uchun yuborilgan payg'ambarman. Hamma xulqlarni eng chiroyli, eng ikrom darajaga, eng mukarram darajaga olib chiqishlik uchun yuborilgan payg'ambarman deyaptilar. Mana shuni oxiriga yetkazishlik uchun, xulqlarning mukarramligini oxiriga yetkazishlik uchun yuborilgan payg'ambarman deyapti. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam insonlarni go'zal tarbiya qilib, eng go'zal xulq darajasiga olib chiqishlikka yuborilgan payg'ambar edilar. O'zini sifatlab Alloh Qur'onda aytganidek: "Estaizu billah va innaka la'ala xuluqin azim." Siz ulug' xulq ustidasiz dedi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh taolo. Shuning uchun dinimiz xulq, tarbiya ustiga qurilgan. Biz kelajak avlodning tarbiyasiga, ta'limiga juda ham katta ahamiyat berishimiz kerak. Farzandlarimizning tarbiyasi, farzandlarimizning ta'limi bu bizning kelajak mevamiz. Buyuk vatandoshimiz ma'rifatparvar ulamo, ustoz Abdulla Avloniy janoblari bu haqida undan bir asr muqaddam aytib qo'yganlar. Tarbiyani bizga sifatlab aytadilarki, tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat degani deyiladi. Ya'ni mana shu narsani ustiga qurilgan tarbiya. Tarbiya qilsak bizga yo najot topadi, yoki bo'lmasa odamlar halokatga boradi, yoki saodatga erishadi, yoki falokatga boradi. Shuning uchun tarbiyaga juda katta ahamiyat beriladi. Tarbiya bobida, bolalarimizning ta'limi bobida qattiq e'tibor berishligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari buni bilganliklari uchun ham ilm talab qilishlikni farz qildilar. Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin dedilar. Ilmni talab qilishlik hamma musulmonlarga farz dedilar. Mana shu ilm bilan inson tarbiyalanar ekan. Ilm bilan inson ma'rifatga erishar ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sahobalarni har bir sohada, har bir yo'nalishda tarbiya qilar, odob va axloqqa chaqirar edilar. Tarbiya bobida biz bolalarimizni to'g'ri yo'lga solishlik uchun eng birinchi aytib o'tganimizdek, ularni o'sha go'daklik chog'idan, hatto
shayx mashoyixlar aytadiki, farzandning tarbiyasi hali dunyoga kelmasdan turib boshlanadi deydi. Ya'ni o'sha ota ona jufti halol tanlashligiyu va bu bolani dunyoga keltirishlikda halol turmush qurish, halol yashash, halol ozuqa berishlik bilan harakat qilinar ekan. Bu narsa albatta bolani tarbiyasiga ta'sir qilar ekan. Kitoblarda bir hikoyat keltiradilar. Parhezkor, juda ham taqvodor, xalqning ichida juda hurmati bor ulug' zot, shayx alloma, qozida bo'lgan zotlardan birining farzandi kunlardan bir kuni xalqni nafratiga sabab bo'ladigan ish qildi. Odamlar karvonlarda olib ketayotgan qopdagi bug'doylarini teshib, o'g'irlab, hamma joyda isrof qilar, har doim mana shunday qabih ishlarni qilganini guvohi bo'lardilar. Avvaliga odamlar hayron bo'lar, to'xtab qolar deb o'ylardilar. Lekin chora topolmagandan keyin bolani yetaklab ming xijolatla ulug' zotning oldiga keladilar. Taqsir aytmasak bo'lmaydi. O'g'lingiz juda beodob bo'lib ketdi. O'tayotgan karvonni qopini teshib, bug'doylarini, donlarini yerga to'kib yuboryapti. Mana shunday o'g'irlik qilyapti. Buni bir yo'lga soling dedi. Hayron bo'ldilar bu ulug' zot. Aytdilarki, bunday bo'lishi mumkin emas. Men farzandimni halol boqqanman, halol tarbiya qilganman. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Uyiga kirdi, hayron bo'ldi, ayolini chaqirdi. Onasi qayerda xato qilganmiz? Nega bolam bunday bo'ldi deganda ayollari yig'lab turib aytdiki, xatolik menda. Mana shu bolangizga men homilador bo'lib turganimda bir qo'shnikiga kirib, shu boshi qorong'ilikdagi yeyishimiz istagi paydo bo'lganini bostirish uchun bir qo'limdagi igna bilan so'ramasdan onorini teshib, suvini ichib qo'yib qo'yganman qaytarib. Shunda teshib suvini ichgan edim. Shu bola shundan keyin tug'ilgan deyodilar. Haligi zot ayollariga qarab, sho'rimiz qursin. Siz bir igna bilan onani teshib birovni haqqini olib, bu bolani dunyoga kelgizgan ekansiz. Bugun bolangiz odamlarni bug'doy qopini teshib yerga to'kyapti dedilar. Farzandni dunyoga kelgizishlikda uni halol boqishlik, halolligiga e'tibor berishlik bolani kelajakda yaxshi tarbiyasiga sababchi bo'ladi. Ana bundan keyin endi bolani ilmiga, ma'rifatiga qarashimiz kerak. Bola o'z-o'zidan olim bo'lib qolmaydi, modomiki ularni orqasida ota-onasi birga turmasa. Imom Buxoriy qilib voyaga yetkazib butun dunyoga tanitgan ularning ota-onalarining e'tibori. Otasining halol dunyo topgani va onasini bolasini tarbiyasiga, ilmiga, ma'rifatiga e'tibor bergani, Alloh taologa munojat qilib duo qilganlar. Abu Rayhon Beruniy rahmatulloh alayhi ensiklopedik olim. Butun dunyo taniydi bu zotni hozir. Faxr qilamiz Abu Rayhon Beruniy hazratlarini. Bilasizmi, mana shu Abu Rayhon Beruniy hazratlarining onalari yelkasiga o'tin tashab kelib bolasini o'qitgan ekanlar. O'tin sotardi ekanlar, shu bolam o'qisin deb. Bolani ilmiga shu darajada e'tibor bergan ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda butun mu'minlarga bir topshiriq beradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Alloha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallohul azim. Ushbu oyati karimada Alloh azza va jalla barcha mu'minlarga nido qilib, ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni yoqilg'isi inson va toshlardan iborat bo'lgan, bu yerda g'aliz, qo'pol, har qanday topshiriqqa isyon qilmasdan topshiriqni bajaradigan farishtalari bor bo'lgan jahannam otashidan saqlang degan Allohning buyrug'i bor. Ushbu buyruqda Alloh taolo insonni nafaqat o'zini, balki oila, bola chaqasini saqlashlikka buyuryapti. Hazrat Umar radhiyallohu anhu tafsirda keladi, shu oyatni eshitganda payg'ambarimiz alayhisalomdan o'zimizni-ku saqlarmiz Allohdan so'rab, lekin bolalarimizni qanday saqlaymiz deganlarida, bolalaringni Alloh buyurganiga buyuriysan, qaytarganidan qaytarasan. Ya'ni to'g'ri yo'lga buyuriysan, to'g'ri hidoyat yo'liga buyuriysan, jinoyatdan, haromdan, gunohdan qaytarasan, ma'siyatdan qaytarasan degan ma'noda tavsiya berganlar. Demak, ota-onani oldida juda katta, eng katta vazifa bola chaqasini do'zaxning otashidan saqlash. Buning uchun ularni
tarbiyasiga, ularning ilmiga, ularning ma'rifatiga e'tibor berish kerak. Maktabiga e'tibor berish kerak azizlar. Bugungi kunda eng katta Allohning ne'mati bo'lgan mana shu ilm, ma'rifatga o'zimizni qarataylik. Biz to'kaygacha o'tgan ajdodlarimizning nomi bilan faxrlanamiz. Imom Buxoriy avlodi, Imom Termiziy, Ibn Sino avlodi, Abu Rayhon Biruniy avlodi, Al-Xorazimiy, Bobur Mirzolar avlodi, Navoiylar avlodimiz deymiz u, lekin faqat nomi bilan maqtanamiz. Ana o'shalarda qoldirgan merosini yana qayta tiklaydigan avlodni yetishtirib chiqarish bu bizning vazifamiz. Bu bizning vazifamiz. Bir olim aytib bergan so'z bilan so'zimni nihoyalamoqchiman. Yurtimizdagi olimlardan birlari Yaponiya diyoriga borgan safarini ta'sirlanib aytib beradilar. Yaponiyaga borganimizda kompyuter texnologiyalar bo'yicha buyuk olim, mana shu fanning professori, doktori bilan ko'rishib qoldik. U inson bizni qayerdan ekanligimizni so'radi va men O'zbekistondan, mana shunday go'zal diyordan ekanligimni aytganimda, siz Al-Xorazimiyning yurtidanmisiz dedilar. Ha degan edim. O'rnidan turib, u menga ta'zim qildi. Aytyapti olim. Odatda bunaqa hodisani biz ko'proq musulmon diyorlarda Imom Buxoriyni aytganimizda ko'rar edik. Imom Buxoriy yurtidanmiz desak, hamma musulmon shunaqa muomala qilardi. Lekin bu suhbat qilib berayotgan ulamoyimiz aytibdilar-ki, musulmon bo'lmagan, arab bo'lmagan Yapon yurtida yurtdoshimizning nomini eshitib shunday o'zlarini hurmat ta'zimini qilganida men hayron bo'ldim. Va hayratlanib savol berdim. Nega bunday qilyapsiz degan edim. U olim javob berdi. Men butun dunyoga mashhur olim bo'ldim. Mana shu kompyuter ilmi bo'yicha, zamona fani bo'yicha dunyoning eng mashhur olimi bo'ldim. Mana shu ilmimga, shu darajaga yetishimga sizning vatandoshingiz Al-Xorazimiyni qoldirib ketgan merosi, ya'ni algoritm qoidasi sabab bo'ldi. Men butun umr bu yurtga va bu ustozga ta'zim qilaman deb javob bergan ekanlar. Ha azizlar, dinda Imom Buxoriy, Imom Termiziylar, Imom Moturidiylar bilan faxr qilamiz. Fanda Xorazimiy, Biruniy, Mirzo Ulug'beklar bilan faxr qilamiz. Endi bolalarimizni mana shularni ilmidan o'qib, ayni mana shu ilmda egasi bo'lishlikka harakat qilishimiz kerak. Bu biz uchun juda muhim bo'ladi. Mana shu yo'lda biz ota-onalar birlashishligimiz, bolalarimizning ilm va ma'rifatiga e'tibor berishimiz kerak. Bolamizga yaxshi sovg'a qilib kitob berishni odat qilaylik. Ota-ona bolalarimizga kitob bermay qo'ydik. Eng yaxshi sovg'a ular uchun telefon bo'lib qoldi. Kitob emas. Kitob o'qilmay qo'ydi. Mayli internetdan ko'rar, kompyuterdan ko'rar, lekin hech narsa kitob o'rnini bosmaydi. Hech qachon kitobdan oladigan ma'naviy ozuqani o'sha bismillah deb varaqlab oladigan ilm va ma'rifatni hech narsadan ola olmaydi. Biz bolalarimizni kitobga qaytarishimiz kerak. Ilmga, ma'rifatga qaytarishimiz kerak. Shu o'rinda savol tug'iladi. Qanday ilmda haqida gapiryapsiz muhtaram domla deb. Ilmlar azizlar, hamma ilm bir ilm. Har bir ilmda o'zini mutaxassisini yetishtirib chiqarish bizning vazifamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom Madinaga kelganlarida madinaliklarni bir ish qilayotganini ko'rib hayratlandilar. Ular uzun yog'ochlarni olib xurmoda daraxtlarini gullagan paytda urar edilar. Ular o'zlari bilmagan holda ilmiy bir ish qilardilar, ya'ni gullarni changlatar edi. Gullar changlanishi natijasida yaxshi hosil berar edi. Payg'ambarimiz alayhisalom nega bunday qilyapsizlar deyodilar. Ular aytdilarki, biz shu ishni qilsak yaxshi meva beradi xurmolarimiz. Shunda Rasulimiz alayhisalom bunday qilmanglar. Meva beraveradi, unday qilmasanglar ham Alloh bersa beradi, qo'yinglar dedi. Va sahobalar qo'llaridagi yoshlarni tashladilar. Va bu ishni qilmadilar. O'sha yili hosil yaxshi bo'lmadi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga buni sababini so'raganda, u zot aytdilarki, antum a'lamu bi amri dunyakum dedilar. Sizlar dunyo ishlarini biluvchiroqsizlar. Ya'ni dunyoda ishini mendan eshitsanglar, dinda ishini qabul qilinglar, ammo dunyo ishlarini o'zinglar bilgan ilm asosida qilaveringlar. Buni to'xtatmaslik kerak edi dedilar. Demak, bu narsa biz uchun bugun muhim. Hammamiz dunyoda o'zimiz mana shu dunyoviy ilmlarni bolalarimizga o'qitsak, o'rgatsak, ma'rifat taratsak,
kelajagimiz uchun, avlodimiz uchun katta merosni tashlab ketgan bo'lamiz. Alloh farzandlarimizni ilm ma'rifatli, tarbiya va salohiyatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.